Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan men Rahmonov Rustam va bugungi bizning mehmonimiz Marat. Qanday? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sankt-Peterburgga qanaqa nimalar xizmatlar bilan? Bugun ertalab kelib oldik, xudo xolasa. Tez kunda shu konsert dasturlari bilan tashrif buyurmoqchimiz. Birinchi o'rinda o'zingizni tanishtirib o'tiring. Kimsiz? Qayerdansiz? Moskvada nima ish qilasiz? Bilganlar bor, bilmaganlar bor. To'g'ri. Men ismim Marat. Konsertning konsert tashkilotchisiman. O'zbekiston san'atkorlarini nafaqat Rossiyada, balki shu butun bir chet eldagi degan bo'ladi, konsertlarini uyushtirish bilan shug'ullanamiz ancha yillardan beri. Mana yaqinda Nyu-York shahrida Yulduz Usmonovaning konsertini qildik. Qolaversa Qozog'iston, mana qo'shni davlatlarda Qirg'iziston, Tojikiston, lekin как бы ko'proq Rossiya shaharlarida, Rossiya davlatining shaharlarida o'tkazamiz. Chunki meni o'zim ko'proq vaqtim Moskvada o'tadi. O'shaning uchun ham harakat qilaman. Moskva, Sankt-Peterburg, Yekaterinburg shaharlarida har xil konsert dasturlarini o'tkazamiz. Shunaqa. Sankt-Peterburg kelishingizdan asl maqsad nima? Kimning konserti bo'ladi? Tez orada qanaqa chiqdi? Shuni ham aytib. Sankt-Peterburgga kelganimdan maqsadim bu shu fevral oyini 3 fevralda degan bo'ladi. Sankt-Peterburg shahrida Benom guruhi va mehmon san'atkorimiz bor. Bu hozircha sir. O'sha Benom guruhi. Benom guruhi aniq. O'sha yerda siz butun bir o'zbek auditoriyasi juda ham yaxshi taniydigan ayol san'atkor. Hozircha sir. O'sha san'atkorimiz tashrif buyuradi. Xudo xohlasa tez orada afishalari chiqib, o'zingizlar balkim xabar olishingizlar mumkin. Endi savolda, masalan, qaysi konsertni zalda bo'ladi Sankt-Peterburg? Bu konsert zalimiz o'sha Sankt-Peterburg mehmonxonasi bor ekan. Gazada emas. Yo'q, gazada emas, chunki gazada emas yo'qmi? Gaza bu menimcha ancha yillardan beri menimcha unaqa talabga javob beradigan, men dazi zal deb hisoblamasdim bu zalni, chunki texnik tomondan svet, ovoz umuman hech qaysi talabga javob bermaydi bu zal. I texnika bezopasnostiga dazi javob bermaydigan joy. Men o'shaning uchun ham harakat qildim. To'g'ri, как бы 2-3 marotaba masalan gazaga nisbatan bizni hozirgi tanlagan zalimiz qimmatroq bo'lishi mumkin, lekin o'sha bizani tanlagan endi nima deymiz, muxlislarimiz deymizmi endi masalan. Shularning foydasini o'ylab. Ha, o'sha auditoriya ham masalan o'sha kelgan insonlar madaniy hordiq chiqarish uchun keladi masalan. O'sha kelganda maza qilib dam olib ketish uchun yaxshiroq sharoit yaratib berishga biz har doim harakat qilganmiz, bundan keyin ham harakat qilamiz. O'shaning uchun o'sha tanlab o'sha baxtimizga, o'sha bizga kerak bo'lgan kun bo'sh ekan. O'sha Sankt-Peterburg degan mehmonxonani o'sha mehmonxonaning ichida joylashgan Sankt-Peterburg degan konsertni zal bor ekan. O'sha zalni o'sha kuniga ijaraga oldik. Hammalarni kutamiz, xudo xolasa. Barcha ma'lumotlar hali yana ham ta'kidlab o'tganimdek chiqadi hali internetlarga. Xudo xolasa mehmon san'atkorimiz, lekin juda ham bir mashhur san'atkor degan bo'ladi. Endi balkim sizni materialingiz chiqquncha uzi balkim chiqib qo'yishi ham mumkin. Endi baribir o'zimizni intriga qilib turaylik. Qo'ldan kelgan. Bu intriga? Ha, lekin bu faqat Peterburgda emas. Va siz masalan sizdagi obunachilaringiz masalan butun Rossiyada, nafaqat boshqa davlatlarda ham bo'lishi mumkin, to'g'rimi? O'shaning uchun Sankt-Peterburgda 3 fevralda, 4 fevralda Moskva shahrida va Yekaterinburgdagi o'zbeklar, ya'ni shu o'zimizni publika uchun juda ham katta sovg'a tayyorladik, chunki ko'pdan ko'p talablarga binoan Peterburg birinchi o'rinda aytib o'taman. Biz har doim Moskvada o'tkazganmiz Benom guruhini konsertdan, lekin mana shu safar juda ham ko'p bizani pochtamizdagi, keyin Benom guruhini yigitlarini o'ziga, yana Instagramga, hamma yoqqa juda ham Peterburgdan ko'pchilik yozishdi. Qilinglar, qilinglar, Peterburgda qilinglar, именно o'sha как бы Benom guruhini konsertini nimaga qilmaysizlar? Moskvada bo'ldi-yu. Ko'pchilik o'tgan safar qilganimda o'zingiz bilan guvohi bo'lgan Sankt-Peterburgdan daje odamlar kelishdi. O'shaning uchun bizni avvora qilmaslik uchun Peterburgda qilib qo'ydik. Keyin yana talablar chiqdiki, o'sha Yekaterinburgda ham qilinglar degan talab bo'lganligi uchun Yekaterinburgda ham
boshlab yubordik. Xudo xolasi 6 fevral. Konsert qanday o'tdi? Jasur Umirov konserti 30-dekabr kuni zo'r o'tdi. Konsertni zalda emas, bu yaxshi bir o'zbek restorani bor edi. O'sha restoranda o'tkazdik, chunki biz o'ylashimiz bo'yicha endi yangi yil oldi, oilaviy bir dam olishadi degan maqsadda 170 ga yaqin odam keldi. O'zi 200 talik joy. Ish qilib, bunaqa tiqilinch ham bo'lgani yo'q. Chunki ortiqcha odamni biz ham harakat qilamiz kirgizmaslikka, chunki odamlar dam olgani keladi. U yoqda odam komfort bo'lish kerak birinchidan. Unaqa kelgan odam o'zida diskomfort sezsa, keyin yomon munosabatda bo'lishi mumkin. Konsertni zal emas, so'tki. Yoshingiz nechida? Yoshim 27 da. 17 yanvar kuni 28 bo'ladi, xudo xolasa. Uylanamiz? Yo'q, hali. Uylanmoqchimiz. Xudo xolasa, to'y avgust oyida, xudo xolasa. Qayerda bo'ladi? Yo'q, Rossiyada emas. Albatta, bu Toshkentda bo'ladi. Toshkentda bo'ladi, chunki men nima deydi? Hayotimni baribir 70-80% O'zbekistonda, Toshkentda o'tadi, chunki aytib o'tganimdek, o'zimda Toshkent shahrida ish faoliyatimni asosan Toshkent shahrida yuritaman. O'shanga nima ish bilan shug'ullanasiz konsertdan tashqari? Konsertdan tashqari men o'zi quruvchilikka o'qiganman. Shu professional quruvchiman o'zim, muhandisman. Moskvada o'zimni shunaqa quruvchilik kompaniyam bor. Shu yo'nalish bo'yicha ishlayman. O'zbekistonda bir qancha savdo do'konlari bor, shu tarmoqlik. Va yaqinda xudo mana yarim yildan oshdi. Da bir 6-7 oy bo'lib qoldi. Major Star TV degan telereklamni agentstvo ochganmiz. O'sha uning ichida televideniye kiradi va boshqa xizmatlar bor. Prodyuserlik markazi desam bo'ladi. Yaqinda ochganmiz. Toshkentda, o'sha Toshkent shahrida, o'sha Major Star TV. Aslida Major Star Group bu o'sha tarmoqli kompaniya, o'sha kompaniyani qoshida Major Star TV degan telereklamni agentstvo ochganmiz. O'shani yuritib Xudo xolasa, juda ham katta biznesmen hamsiz. Endi shunaqa desam bo'ladi, chunki men davlat ishida hozirgi kunda ishlamayman, ishlaganman. Nima ishlaganingiz? Shu har xil joylarda, masalan, sport, unaqa madaniyat va sport ishlari bo'yicha tashkil, nima deydi? O'sha madaniyat va sport ishlari bo'yicha xodim bo'lganman. Har xil davlat tadbirlari, keyin kommersiyaviy konsertlar, shu как бы mani hobbim desa ham bo'ladi. Da, shu всю жизнь как бы organizator bo'lganman. Nima ish qilsam ham hayotda shu qanaqadir o'sha tomonlama menga uchun kelgani, tashkilotchiligim uchun ham, biznesda ham, boshqa tomonda ham shu narsa menga qo'l keladi. Nima ish qilsam ham lider bo'lib, qanaqadir nimalarnidir tashkil qilib, oddiy maktabda ham tashkilotchi bo'lganman, qanaqadir tadbirlar o'tkazganman, nimalardir qilganman de, yoshligimda ham esimda, uyda ham darajada tashkilotchi bo'lganman o'zim. Hozirgi kunda endi ishimda ham o'sha narsa qo'l beryapti, qo'l kelyapti. Tashkilotchiday xullas qilaman. Endi biznesmen deyishga erta, chunki men biznesmen degan narsani boshqacha tushunaman. Xudo xohlasa balkim shu biznesmen ham bo'larmiz. O'zim Major Star doход uchun kelyaptimiz. Major Star kompaniyasi biz bu narsani men ochib qo'ydim. Ya, to'g'ri. Major Star kompaniyasini men 6 yil desam ham bo'ladi. 5 yoki 6 yil ko'plik qilib 5 yil men o'shani rejalashtirganman. Major Star kompaniyasini proyektini qilishdi. Men nimadir qilganman, shu 5 yil ichida zamon o'zgaradi-yu, nimalardir o'zgarib, направленияlar o'zgarib turib, men o'ylagan narsani o'zi kimdir qilib qo'yadi yoki men o'ylagan narsa xomligini sezib qolaman yoki shu o'shanda menda nima bo'lmagan. Moliyaviy tomondan masalan xomiy bo'lmagan yoki o'zimni mablag'im yetmaganligi sababli plan qilib yuraverganman. Shu rejalashtirib ma'lum miqdorda rejalashtirganimda meni xomligini sezib turib yana noldan reja qilganmanki, opshi reja bo'lgan, lekin aniq men umumiy bilmaganman, men Major Star degan kompaniyani ochaman yoki nimadir deb o'ylamaganman, lekin meni xayolimda bo'lganki, prodyuserlik markazi ochaman. O'sha prodyuserlik markazi qoshida ovoz yozish studiyasi masalan qanaqadir reklama agentstvo va qanaqadir konsertni organizatsiyada qilmoqchi bo'lib plan qilib yurganman. Keyin bu o'sha O'zbekistonda qaytganimda meni bitta o'zimni bir shogirdim shunaqa nima deydi bir g'oya berdi. Mana shunaqa qilsak qanaqa bo'ladi degan menga
просто g'oyani berganda men o'zimni eski shu planlarimni olib chiqdim yuzaga, olib chiqib o'tirib bir haftacha nima qildik? Rejalashtirdik-da, o'ylab o'tirmasdan haqiqatan ham unaqa ko'p pulimiz yo'q edi. Unaqa prem kompaniya ochib turib katta miqdorda vlojeniya qilishga miqdorda katta miqdorda pulimiz yo'q edi. Ma'lum miqdorda pulimiz bor edi. Boshlang'ich narsaga boshlang'ich yetadigan, boshlang'ich nimalarga yetadigan mablag'imiz bor edi. O'ylab o'tirmasdan o'zi hayotda shunaqa odamman. Faqat risk qilib yuraman. Nimagadir shu yuragimdan sezdimki, shu qilishim kerak shu narsani deb. Ochdik, firmani ochib, yurg'izib boshladik. Yangi-yangi g'oyalar, yangi-yangi narsalar tug'ildi o'sha nimada, protsess davomida. Tug'ildi, ochdik i endi xohishoning xohishonmang, bu narsa bizga birinchi oyda o'zidan plus keltirib boshladi. Birinchi oy ochilib, уже bir hafta bo'ldi ochib turib, ofislarni qilib, endi ochilib, ochilish marosimi qilib, ish boshlaganimizdan keyin bir hafta o'tar-o'tmas уже bizga уже e'tibor bo'lib, chekka tomondan bizga endi yangi-yangi narsalarni qilib, направленияni ko'paytirdik. U birinchi oydan уже bizga dahotda edik. Yana qanaqadir investorlar kirdimi bu? Yo'q, hozirgi kungacha investorim o'sha o'zimmi nima deydi, o'zimmi yig'ib qo'ygan sarmoyam bor edi, o'sha qanaqadir biznes qilaman degan. Kayib o'shani o'sha foydalanib, o'shani yordamida qildik. Hozirgi kungacha investorimiz yo'q, lekin gohida o'ylab qolaman, baribir katta-katta ishlar qilish uchun katta nima deydi, pul kerak baribir. Unaqa pul menda kayib men yo'q deya olmayman, lekin men sizga aytdim-ku, men bitta направленияga pulni vlajit qilib, keyin riskovat qilib yoki menda просто 5-6 xil yo'nalish bo'yicha biznes qilaman. Show biznes tovar оборот bu manaqa kiyim kechak, oziq-ovqat, oziq-ovqat boshqa, kiyim kechak boshqa, keyin quruvchilik nimalari bo'yicha, keyin konsertlar qilaman, o'zingiz bilasiz, 5-6 xil menda o'zimda yo'nalish bor, o'shaning uchun men harakat qilamanki, zamonga qarab, masalan, ma'lum miqdorda bu yoqqa, ma'lum miqdorda bu yoqqa, beshala tomondan bir vaqtda olib borishga harakat qilaman. O'shaning uchun ham ma'lum miqdorda men pul tikkanman, ma'lum miqdorda kelib turibdi dahot. Masalan, nima deydi, shoshib bir shoshib turadigan joyimiz yo'q, lekin hamma hayotimni yig'ishtirib qo'yib, o'sha majorslar bilan shug'ullanishimga ham imkoni yo'q. Men o'zim o'sha yerda как generalniy direktor i investor i всё o'zimmanda. O'shaning uchun vaqtim yetmaydi. Masalan, men o'zimni yordamchi direktorimni qo'yganman, ijrochi direktorim bor. Masalan, men bir oyda 2 oyda borib xabar olaman, lekin boshqa ishlarni o'sha menejerlar, marketologlar o'sha yerda ishga olingan odamlar qiladi. Baribir hech kim ko'nglingizdagidek ish qila olmas ekan. O'shaning uchun men pul tikib qo'yib, ertaga yana ko'nglingizdagidek ishni faqat libo o'zingiz qilasiz, libo siz o'zingiz o'sha yerda boshida o'tirsangiz bo'ladi, bo'lmasa pul tikkaningizdan keyin siz o'zingiz kontrol qilishingiz kerak. Men ko'rib turibsiz, goh bu yoqda, goh bu yoqdaligi uchun hozirgi kungacha hozirgi ayni damda men balki muhtojdirman investorga, balki muhtoj emasdirman, bu haqda o'ylab ko'rganman. Lekin jiddiyroq taklif bo'lsa, masalan, bemalol любой narsa ham agar bizaga investor kirib keldimi, biz o'shanga tayyor bo'lganimizda investorga. Demak, bizga investitsiya kerak, bizga yangi qirralar kerak, bizga o'sha investitsiya bo'lsa, bizani dahodimiz masalan ma'lum miqdorda oshadi degan narsa bo'lsa, biz tayyor bo'lsak, biz investor kelsa olamiz va bizni kabi dahodimiz o'shanga nisbatan oshadi baribir. Bizga hech qanaqa ziyoni tegmaydi investorning. Bu yangi bosqichga chiqqan, yangi bosqichga chiqqan. Hozirgi kunda investorimiz takliflar bo'lgan, juda ham bir neseriozniy deymiz, mana jiddiy emas takliflar bo'lganligi uchun obro'yingizni ham to'kis kelmaydi-yu, yo shart emas deb qo'yaverasiz. Jiddiyroq, jiddiyroq biznesmen taklif qilsa yoki balkim o'zim qilarman, xudo xohlasa. 5 yildan keyin Majorstar kompaniyasini qanaqa ko'ryapsiz? Endi nima deydi, 5 yil oldingi planlarni qilib, nima deydi, bu noto'g'ri narsa. Men 5 yil, 10 yilga plan qilmayman. Qaysi ma'noda? Yo'q, siz opshiy ma'noda qilish mumkin. To'g'ri, opshiy ma'noda men 5 yildan keyin men masalan 5 yildan keyin men o'zimni hayotimni aytib berishim mumkin, lekin imminent Majorstarni aytib bera olmayman, chunki menda bir emas, 3 ta 4 ta kompaniya bor. Masalan, endi eng ommabopi endi Majorstar, chunki bu show biznesga aloqadorligi uchun ko'pchilik biladi. Lekin men xohlardimki, endi men xohlardimki, o'sha 5 yildan keyin Majorstar kompaniyasi O'zbekistondagi eng oldi, masalan, shu reklamniy agentstva sifatida oladigan bo'lsa, endi u yoqda ko'pda tanovlar, направления. Eng asosiy konkurent kim deysiz? Konkurentlar juda ko'p. Yo'q, men o'zimni даже men konkurent, men даже menga kimdir konkurent deyishim uchun men o'zim qanaqadir bir определённый
bosqichga ko'tarilishim kerak. Men u narsani aytishga haqqim yo'q, chunki biz bor yo'g'i как бы majoziy ma'noda balkim bizga 6 yil bo'lgandir, masalan, plan qilib yurganmiz, lekin praktikchisiki bizga yarim yil bo'ldi. Yarim yil hali biz go'dagimiz, to'g'risi. Hali biz kimgadir nimamiz deya olmaymiz. Umuman unga haqqimiz ham yo'q. Konkurentlar kompaniyasi nechta ishlaydi? Major Star kompaniyasida tak stabilni ishlab keladi. Stabilni ishlab keladi. Stabilni ishlaydi. Yo, masalan, buxgalterimiz, masalan, bir oyda u hamma joyda shunaqa bo'lsa kerak. Buxgalter buxgalter va deyman. Men hozir kimdir masalan oz gap kelganda men masalan ichingizda mana shu ko'rib turgan insonlarning ichida kimdir masalan qanaqadir biznes qilmoqchi bo'lsa, qanaqadir bir startup bo'lsa, unda qanaqadir bir ideya bo'lsa, men sizlarga shunday sirasi aytaman. Iltimos shoshmasdan o'ylab ko'rib, nimaga pul tikayotganlaringni yana ham o'ylab ko'rib, maslahat qilgan odam yutar ekanda shu paytgacha, chunki sizni masalan hayotingizda deylik, nima desam bo'ladi, ma'lum miqdorda sizda o'zingizni hayotiy optimiz bor. И менде ҳам бор. Манаки бошқа юналишда бўлиш мумкин. Сиздики бошқа, агар биз маълумот алмашсак, бир жоймиз камайиб қолмайди, лекин тўхта, манга Рустам айтганни, мана бунақа бўлса, мана қўй қилмай деб туриб, бирови тажрибасидан воқт ютуб чиққан яхши, чунки масалан, дейлик просто бунақа қопол қилиб айтганда, сиз масалан, дейлик мана битта дўкон, Печорочка дейлик, энг оммабоп Москвада. Печорочка кетяпсиз, тўғрими? Печорочка кетишингиз керак-ку, мен уже Печорочкадан қайтиб келаман дейлик. Men o'sha yo'lni ko'rdim, bildim, men boshqa yo'ldan bordimda, bir balola qilib topib turib, u borib produkta qilib qaytdimda, sizni ko'rib qoldim podyezdda oldida. Rustam, qayerga ketyapsiz desam, "A, Pechorochkaga" deb turib, siz boshqa направление bo'yicha ketib turibsiz deyligi, masalan, qilib oladigan bo'lsam, men sizga aytsam, "Rustamjon, bu yo'l noto'g'ri yo'l ekan. Men bundoq yurib, bir kun vaqtim ketdi, prosta tak, men pul yo'qotdim" deyligi, "Men vaqt yo'qotdim. Men bu yo'ldan shundoq chiqib chapga qayrilsangiz, o'sha yerda Pechorochka bor" desam, odamimizda inson o'sha odamzotda shunaqa yo'q odamzotda shunaqa narsa bor ekanki endi bu nima ichki qanaqadir intuitsiyasimi yoki bir shaytoni qilma deydimi lubi odam qilmasa ekanda nimaga buni aytganini qilishim kerak deb odamzot qachonki devorga kallasi bilan qarsa deb urilmaguncha yo'q deysiz shu gapimga javob berishim mumkin siz yo'q bo'pti deysiz agar juda ham aqlli inson bo'lsangiz juda ham tarbiyali bo'lsangiz tarbiyali bo'lmasangiz ha hop deysiz yoki ishing bo'lmasin deysizda o'sha o'zingiz bilgan agorodni ichidan borib tikonlarga oyoqlaringiz qonab deylik borib aylanib kelib Pechorochkaga borib sirlingiz qurib pullarni yo'qotib produkta qilib qaytib kelib kelganingiz 2 yil umringiz o'tib ketdi deylik yoki 3 soat vaqtingiz ketdi yo'llarda qiyinchiliklarga uchrab kelib nimaga shu maratni aytganini qilmadim deysizu lekin odamzod shunaqa yaratilganda qilmaydida birovni aytganini qani man hozirda dadam bitta gap aytardi yoshligimda o'g'lim man buni qilmagin man buni qilgin man buni qil man buni qil desa dadam deb turib qilaverganman lekin noto'g'ri chiqavergan dadamni endi tushundimda gaplarni to'g'ri yoshim kichkinayu lekin nimaga shuncha umrimni behudaga o'tkazdim dadam aytardilarda man o'g'lim man 40 yil 50 yil umrim o'tib ketdi tayyor o'qit tayyor kitob man o'qilmagan masalan deylik man aytganimni qil mana deb man senga plan qilib beraman shuni qilsang san zo'r odam bo'lasan desa yo'q man balkim qaysidir ma'noda o'zingizga qanaqadir hayotiy opit olsangiz yaxshidir lekin baribir aqlli odamlarni gapini eshitib turish yaxshi ekan o'shaning uchun gapim chala qoldi o'rtoqlar agar firma ochsanglar qanaqadir biznes qil hozir o'zbekistonda hamma sharoit man o'zim tajribamdan kelib chiqqan holda aytaman hamma sharoit yaratilgan nimaki kerak bo'lsa kredit deysizmi boshqa deysizmi vaholanki hozir yangi qonun bo'yicha даже yangi ochilgan tashkilotlar 2 yilgacha nalog to'lamaydi qaysidir ma'noda soliqlardan ozod qilinyapti endi yo'nalishiga bog'liq keyin tekshirishlar cheklangan prosta demoqchi bo'lganim ortiqcha xodim olish qat'iyan noto'g'ri narsa bu narsa masalan qanaqa firma bo'lishingizdan qat'i balki sizda holdingdir balkim firma yoki yakka tartibdagi tadbirkordirsiz lekin yoki oddiy bir patent bilan ishlayotgan odamdirsiz lekin to'g'ri men ham xato qilganman boshida Major Star kompaniyasini ochdim deb turib olaverganman odam olib endi to'g'ri masalan katta xato deb hisoblamayman lekin sizni o'zingiz ma'naviy ma'rifiy moliyaviy tayyor bo'lmasangiz qiyin ekanda masalan man ham bunday olganda man o'zimni qaysidir ma'noda yo'qotib qo'ydim man yo'qotib qo'ydim emas o'zimni oldim desammikin yoki bir aqlim yetmadi desammikin odamzod kichkina narsadan ko'tarilar ekanda o'sha kompaniya ochganingizdan keyin birinchi o'zingiz oddiy ishchi bo'lib ishlash shart ekan o'sha narsani ichki tomonda masalan man telereklama agentstva
xayolimga qanaqa ma'noda qaysidir ma'noda plan qilganman, lekin menda opit bo'lmagan u. Men nabirat qildim kamanda, как бы oldim, 5 tala marketolog oldim, buxgalter oldim, yordamchi direktor, ijrochi direktor даже oldim. Lekin bunday mana o'zimni opitimdan kelib chiqib sizlarga maslahat beraman. Qanaqangi kompaniya ochishingizdan qat'iy nazar o'ylab ko'ringlar. Masalan, maslahat qilinglar, shunaqangi opitli biznesmenlar bor, boshqalar bor. Maslahat qilinglar-da, buxgalter kerak emas. Yangi ochilgan kompaniyaga buxgalter kerak emas, yurist kerak emas, atdel kadrov kerak emas. Agar sizda aqlingiz joyida bo'lsa, agarda siz qaysidir ma'noda qanaqadir kompaniya ochishga erishdingizmi, demak men o'ylaymanki, siz o'zingizni u человека мозгов хватит, чтобы o'zi atdel kadrov ishi juda ham yengil ish ekan. Men o'zim qilaman hozir. Atdel kadrov kadrlar bo'limi boshlig'i kerak emas. Endi qo'pol qilib aytganda tekinxo'r kompaniya uchun. Chunki u hali kompaniya, u hali u kompaniya emas. U hali o'zini o'zi eplolmaydigan godek deylik. U kompaniyaga kerak emas hozircha. Adil kadr, o'sha kadrlar bo'limini ishini libo odam qilsa bo'ladi. O'zi aqli joyida bo'lsa, 2 kun yaxshi kitob o'qisangiz o'zingiz qilasiz. Buxgalter shart emas buxgalter. Buxgalter toza tekinxo'r. Nayovniy hisob bilan. Nayovniy просто qonuniy, birinchidan nalog to'laysiz. U yomon narsa emas nalog to'lash. Lekin sizni siz unga qurbingiz yetmasa, sizni cho'ntagingiz ko'tarmasa kerak emas. Buxgalteriyani ham vaqtincha qilib beradi. Masalan, bir kunda bir marta atchot topshirasiz, bir kun oylik chiqarasiz. Bir kun o'zi 2 kun ishlaydi oyida. Oylik buxgalter. Unga yana oylik ber, oylik berganing uchun yana nalog to'la. Bu ahmoqona ish. Buxgalter odam o'zingizdan bo'lasiz. Direktor qo'liga beradi, bank kluch beradi, ana nalogdan beradi, hamma do'stib sizga bemalol o'tirib atchot topshirishingiz mumkin. O'rganasiz, bir marta nanimat qilasiz. Buxgalter sizga ko'rsatadi, dalish o'zingiz olib ketaverasiz, hech qanaqa qiyinchilik. Buxgalter kerak emas, eng birinchi o'rinda kerak emas bo'lgan narsa. Buxgalter kerak emas, yurist kerak emas, atdel kadrov kerak emas. Bitta zo'r agar qanaqadir yo'nalishingiz to'g'ri kelsa, zo'r marketolog kerak, yoki o'zingiz tushunmasangiz, o'sha ishda oldin ishlagan. Marketolog o'zbekcha tushuntiring, ko'pchilik marketolog. Marketolog endi bu marketologda qanday o'zbekchasi yo'q. O'zbekchasi shu mark yo'q. Marketolog bu menimcha shu men to'g'risi bilmayman o'zbekchasini. Shu marketing bilan shug'ullanadigan odamda, как менеджер. Endi bu ham ruscha so'z. Marketolog o'sha nima bu общий terminda, bu o'sha bozor masalan sizni yo'nalishingiz bo'lsa, shuna albatta masalan bozor iqtisodi bilan shug'ullanadigan bo'lsangiz, o'sha bozorda o'rganadi, marketing management degan narsalar bo'ladi. Xullas o'sha bitta yaxshi marketolog kerak, yaxshi prodvigat qiladigan deylik. Va men bitta narsani maslahat berardim. Siz o'zingiz bitta masalan, o'zingiz masalan startap bo'lsa bilmadim-u, lekin siz qanaqadir o'xshashroq kompaniya topib, o'zingiznikiga o'xshashroq kompaniya topib, o'shandan o'shanaqa yo'nalish bo'yicha ishlagan, oldin ishlagan va вообще eng zo'r yaxshisi yo'li eng o'zingiznikiga o'xshagan kompaniya. Men yashirmayman, bitta shunaqa ish qildim. Men o'zim yo'nalishim bo'yicha ishlaydigan kompaniyani topib, o'sha yerda ishlaydigan menga kerak bo'lgan xodimni 2 oy mobaynida aldab, 2 oy mobaynida aldab, chunki o'zim tushunmayman o'sha yo'nalishni. 2 oy mobaynida uni va'dalar bilan berib, lekin hozirgacha mana yaxshi ishlab kelyapmiz. Chunki va'dalari yo'q, va'da albatta va'da berasiz, chunki o'sha odam arzisa. Yo'q, to'xtang. Va'dalarni ber. Bugungi kunda birga ishlayapsizmi? Albatta, bugungi kunda ishlayapmiz va biz birga ishlayapmiz. Bitta mana voqea aytaman. Bu omadda baribir. Masalan, menga bizani yo'nalish bo'yicha bizga birinchi o'rinda dizayner kerak edi. Demak, nima deymiz? Dizayner deganda endi hamma har xil tushunadi, bizga plakatlarda o'sha foto dizayner. Foto dizayner kerak edi i art direktor kerak edi. Meni bir taqdir taqozosi bilan Qashqadaryo viloyati Qarshi shahrida men mini market ochgan paytimda bizani magazinni ichida o'sha dizaynini qilib bergan bola bor edi. O'sha Qarshi shahrida ismini aytmayman, chunki aytsam o'shani sizlar o'zingizlarga og'dirib olishingiz mumkin. O'sha bola menga yoqib qolgan, chunki menga 3-ta 4-ta o'sha nimaga borganman, dizaynerski nimaga borganimda menga qilib berisha olmagan oddiy narsani mana ko'nglimdagidek. U bola shunday bordim, буквально 2 minut ichida men xohlaganimdan ham ortiqroq qilib bergandan keyin men vizitkalarni olganman-da, bilmaganman kerakmi, kerak emas. Bu 2 oy, 2 yil oldingi narsa bu. Olib qo'yganman vizitkasini, olib qo'ydim-da. Kerak bo'lib qoladi, yaxshi xodim har doim kerak deb olib qo'ydim. Olib qo'ydim, oradan ravn 2 yil o'tgandan keyin bizga shu Majorstar kompaniyasini ochishimizga bizga komanda yig'ib boshlaganimizda o'sha bizga
kerak bo'lib qoldi, dizayner kerak bo'lganda, ey to'xta, menda boradi o'shanaqa odam deb turib, men odam jo'natganimda yo'q. U uje o'sha kompaniyani uje u bola nima deydi, bosh dizayner sifatida faoliyat yuritayotgan ekan. Yo'q, o'tmayman, meni ishim yaxshi deydi. Keyin men o'zim telefon qildim. O'sha paytda Moskvada edim. O'zim telefon qildim, bo'lmadi. Keyin Telegram orqali bir oy davomida yozib turardim. Hol-ahvol so'rab, endi uni o'zini podkastga buni marketing tilida aytganda, Dubay yaxshi menejer odam bo'lsa kerak, buni chornaya retorika deydi. Demak, bu chornaya retorika orqali oddiy bir o'tmayotgan tovaringizni ham o'tkazorsiz bo'ladi. Masalan, deylik, klientni masalan o'zingizga qodirsiz bo'ladi, to'g'ri ma'noda. Bu u dars o'tiladigan kitoblarni yozib qo'yibdi. O'qish kerak u narsani. Bu psixologiya tomonidan odamni prosta men u bolaga men o'tam demaganman, o'tmayman demaganman. Zo'r yo'li bor. U qarochi menga yo o'tmayman deganda, yo o'tkin demaganman. Xo'p, xo'p deganman. Xol-ahvol so'raganman, o'rtoq bo'lganmiz, gaplashganmiz, bilganman. U ishdan nimaga qoniqmasligi mumkin, nima tomonlama unga yoqmaydi. U bitta narsa yoqmagan, juda ham qattiq qo'l va urushqoq odam ekan boshlig'i. Keyin yana oyliklarni kechiktirib berar ekan. Keyin unga sam po sebe u xohlagan yuqoriroqqa ko'tarilishdi. O'z bilasiz, odamni lider odam bilinib turadi. U qila oladi nimalarnidir, lekin unda yo'l yo'q, imtiyoz yo'q. Keyin men unga aytganman, sen juda ham buyuk insonsan. Sani to'g'risida, sani qo'lingda ko'p narsa kelar ekan. Sen masalan menga ishga kelsang, masalan, men sen dizayner emas, balkim sen art direktor bo'lib faoliyat yuritishing mumkin. Oyliging ma'muncha bo'ladi. Mamnaqa bo'ladi, mamnaqa bo'ladi deganimda, u uydagilari bilan maslahat qilib yosh bo'ladi. Endi 20 ga kirgan bola, uydagilar bilan maslahat qilib ruxsat berishgan. Ruxsat berishgandan keyin biz uni olib kelganmiz tantanali ravishda. Olib kelganimizdan keyin Toshkentga olib kelib, bolaga maqtaganman. 2 oy davomida 2 ta marketologim olib kelolmagan o'sha bolani. Gaplashavergan olib kelolmagandan keyin, men o'zim bitta telefon bilan hal qilib olib kelganimdan keyin majlis qilganmiz. O'tirganda birinchi kun kelganda qarab turganman. Qani nima qilasan, nimani o'zgartir? Kirishidan u bola даже shunaqa ishga kirishib ketdi. Kelishidan hamma yoqni o'zgartirib, uje bilib shijoatidan o'zi hayron qolganman. Ey, men naqa bu noto'g'ri, men bunday qilish kerak. Ruxsat bersiz, men buni o'zini yo'nalishi, uni yo'nalishi dizayn. U marketologlarni gapini tushuntirib berdi. Marketologlarga bunaqa emas, mamnaqa yo'q. Men tushunmayman, lekin как бы menimcha mamnaqa bo'ladi. Mamnaq qilinglar, yaxshiroq bo'ladi. Mana tovarni vid bo'l. Biz endi faqat yo'qda televideniya emas, qolaversa biz har xil kompaniyalarni prodivigat qilamiz tovarlarni. Tushuntirib tashlagandan keyin men qoyil qolganman-da. U bolani даже sinov muddatsiz ishga olib, o'sha kunda o'zida ishga olganmiz, boshqa qilganmiz. O'sha bola nima deydi, qiyinchilik paytlari ham bo'ldi bizda, endi hajja zo'r bo'lib mori pullar kelgani yo'q, Luba kompaniyada krizis paytlar bo'lib, o'sha krizis paytida ishonasmi yo'qmi, bitta o'sha bola qoldi menda. Hammasi 6 ta xodimim bor edi, 7 ta xodimim bor edi o'sha krizis paytida, i ular juda ham ko'p xatoliklar qilganman chet elda bo'lgan paytimda. Keyin men keldimda ishdan 4tasini o'zim ishdan bo'shatdim, 2tasi o'zini xohishi bilan ketdi. Xullas kalom, bunday olganda bitta o'sha bola qoldi, men qoldim kompaniyada. Uje men o'shanda tushunib yetdimki, buxgalter kerak emas ekan, marketolog bitta bo'laverar ekan, yurist, hammasini ishdan bo'shatdim, chunki qarasan, prosta ishlagan pulimizni odamlarga oylik qilib beryapmiz, i ular ham qoniqmayapti, chunki qiladigan ish shunchalik ham obyom работы не так много, как бы, да. Keyin hammasini ishdan bo'shatdik, mana shu bola 2 oy, 3 oycha tekinga ishlab bergan menga. Ishlab bergan o'shanda. Ketmagan. Men har kuyga hisob ko'rganman, ketmagan o'sha bola. Keyin aytgan o'zi ham, Marat aka, men o'sha eski ishxonamdan ketganimning bitta sababi bor edi. U ham boshlig'im juda ham qattiq qo'l edi, lekin nima deydi, o'g'rini qaroqchi urdi degandek qilib, men juda ham qattiq qo'lman, juda. Lekin o'shalarga ham chidab bechora tekinga 2-3 oy ishlab bergandan keyin, biz yana oyoqqa turganimizdan keyin o'sha bolani men o'sha yerda zash kompaniyada perelovni momentdan bo'lgan, albatta bo'lgan paytida bitta o'sha bola qolgan, biz krizisda bo'lganmiz, o'sha bitta kursida ikkalamiz o'tirib bir o'ziga qarab o'tirgan paytlarimizdan bo'lgan. Toshkentda endi Toshkent jaynaqa krizis emas, men uchun krizisda, lekin ko'chadan qarasa bu balkim birinchi ochilgan kompaniyalar uchun bu balkim kosmosdir. Men uchun rezultat bo'lmagan o'sha narsa. Men his qilganman, chunki men vashi boshqa narsalarni xohlaganman. Qanaqa narsalar o'ylab topgansiz? Mana qarang, kompaniya shunaqa krizis holatida turibdi. Nimadan chiqarish uchun birinchi o'rinda byudjetni qisqartirdim. O'sha ishchilarni birinchi o'rinda chiqardim, byudjetni qisqartirib,
o'sha yerda bizani endi nima deydi, hamma kommersiyaga taynan ochib tasha olmaymanu, lekin bizani ishimiz именно kriziz qaysi tomonlama, yani televideniya tomonidan kriziz bo'ldi. Bizda asosiy reklama plashatkalarimiz bor. Masalan, reklama plashatkalari qanaqa mana siz mana televideniya deganda bizda bu bu цифровой naqa tushunarli qarang. Reklama plashatkada bizda mana ishimizni qisqa tafsiloti qanaqa, bizani nimadan tashkil, nimadan как бы в чём заключается наше как бы направление. Это как бы bizani reklamnaya plashatkamizda odam gavjum joylarda, ommaviy joylarda, ya'ni bozorlar, supermarketlar, ostanovka deymizmi, masalan zapravkalar, avto nimaqa yoqilg'i quyish shoxobchalari va boshqa joylarda odam gavjum joylarda biza monitorlar o'rnatib, televizorlar, monitorlar o'rnatib, o'sha ishxona bilan dogovor qilamiz 1 yilga, yarim yilga, для того, на то, чтобы они смотрели наше телевидение. То есть не переключали, не убавляли звук. Hech narsa qilmaydi. Ertalab soat 8 da ishxona ochiladi, bizani televideniyani, Major TV'ni qo'shadi. Kechqurun 9-10 da Major TV'ni o'chiradi. Bundan maqsadimiz shuki, bizda masalan определённый deylik 500 ta obyekt bor edi. Birinchi menda 700 ta obyekt bo'lgan boshida. 700 ta obyektim bor. 700 ta obyektda 3 tadan bo'lgan taqdirda ham, masalan, 700 ta endi mayli ikkita obyektlar juda ham oddiy joylarda odam kam kiradigan joylarda 500 ta chista oladigan bo'lsak, 500 ta obyektimda 2 tadan monitor bo'lgan taqdirda ham menda 1000 ta reklama plashatka bo'lgan. Eng kichkina 30 nechilik diagonaldagida, men to'chni televizor qaradi. Televizorlar, ha. Plastik ekran televizorlar. Televizorlar o'rnatilgan. Endi o'shanda, yana sizlar kabel orqali nimaqlaringiz, Sputnikovi. Endi qanaqasizlar? Yoki internet bu sifravoy. Sifravoy. Biz o'zimizni o'rnatib beramiz. Tunerimiz bo'ladi, o'rnatib nastroy qilib beramiz o'sha kanalga. Bitta tuner qo'yiladi. Keyin o'sha televizorlarga. Asosan nimalar ko'rsatiladi? Faqat muzika va faqat muzika. Hech qanaqa ko'rsatuv. Yevropa o'zbekcha auditoriya, endi bizani qarang, nima siz bitta просто odamlarni tushunchasi uchun aytaman. Nima uchun televideniya ochmadingiz degan savolga javob beraman. Birinchidan, televideniya ochish uchun juda ham katta pul kerak. Ikkinchidan, hozirgi kunda televideniyadan ko'ra bu narsa выгоднорог. Bu narsa ommaviylashadi hali O'zbekistonda. Nimaga degan taqdiringizda, masalan, siz deylik bitta kompaniyasiz, katta kompaniyasiz, siz deylik soat ishlab chiqasiz O'zbekiston. Sizga nima interesi? Vam interesna o'zbekiy rynok, внутренний рынок. Sizga mashinasi interesna, siz masalan qidirasiz reklama agentstva Major Star TV, keldingiz, suhbatlashasiz, marketolog ketasiz. Xo'p, menda variantlar bor, menda bor. Endi aytmayman, как бы mamnaqa telekanal bor, mamnaqa telekanal bor, mamnaqa bunda promo turadi, manuncha, manuncha, как бы vaqtiga qarab, ertalabdan obedgacha, obeddan kechgacha, masalan kuniga 7 marta aylantirib beriladi, 20 sekundlik roligimiz bor. Bizga kelganda, sen menga nima qilib bera olasan, masalan sani nima ustunlik joying bor deganda, biz aytamiz, siz masalan deylik faloncha telekanaliga berdingiz roligingizni, qancha odam ko'rayotganini, qanaqa auditoriya ko'rayotganidan xabaringiz yo'q. Siz bilmaysiz, u xohlasa boshqa kanalga oladi, xohlasa bu kanalga, xohlasa bu kanalga oladi, to'g'rimi? Lekin biz ularga beramiz qo'liga spisk obyektiv. Qashqadaryo viloyatida menimcha, Buxoroda menimcha, Farg'onada menimcha, Andijonda menimcha, Toshkent shahrida menimcha. Mana obyektlarimiz har bitta shaharda 100 tadan deylik obyektimiz bor. Har bitta 100 ta joyda ko'rsatilgan razmerigacha shuncha ekranimiz bor. Kuniga menimcha odam kirib, menimcha odam chiqib ketadi. Yoshi, masalan, hamma auditoriya, keyin u keladi, siz nima chiqasiz o'zi deylik. U aytadiki, "Men masalan soz ishlab chiqaraman, lekin yoshlarga qiziqmasman." Yo'q, masalan sovun ishlab chiqazaman deylik. Sovun yoki bir oziq-ovqat ishlab chiqaradi. Demak, sizga bozorlar kerak, supermarketlar kerak. Ha, mana joyda beraman. Nechta obyekt? 500 ta obyekt. Kuniga 20 sekundlik roligingiz televideniyaga nisbatan bizda 10 marta arzon birinchidan. Ikkinchidan, bizda garantiya beramiz. Определённо 1000 ta odam yoki bo'lmasam deylik, определённо mana shuncha joydagi plashatkada siz reklamangiz ketib turibdi. Garantiya beriladi, shu переключаться qilinmaydi, boshqa narsa qilinmaydi. Любой paytida ularda ham monitoring qilinadi. Odamlar borib qarab tekshiradi. Bizni o'zimiz har bitta obyektimizda kun davomida deya olmayman, haftasi 2-3 marta ko'rib tekshirilar ketib. Aylanib chiqasiz. Ha, albatta ko'riladi. Ketyapti bu yoqda, to'xtab turibdi desa, biz shtrafni sanksiya qilamiz ular bilan. Chunki bizda
monitor qo'yib beramiz o'sha joyiga yoki ularni monitorni ijaraga olamiz. Apreziyonni o'sha joylar bilan apreziyonni shartnomalar va o'sha shartnomaga asosan ular o'chirishga haqqi yo'q. Demak, o'sha sizga menimcha aqlli insonga arzon va garantiya garant bo'lgandan keyin sizga bu masalan oddiy deylik sizga ham blogersiz yashirmang uni masalan reklama olasiz tekinga emas pulga olasiz o'shanda men masalan kelib turib menga sizni auditoriyangiz qiziq bo'lsa sizga beraman reklamani mana auditoriyam deylik rus auditoriyasiga tegishli bo'lsa ularga beraman yoshiga qarab beriladi o'shanga qarab bizni auditoriyadan lekin bu narsani chuqurroq ishlash kerak marketologlaringiz haqiqatdan ham kuchli bo'lishi kerak kuchli marketologlar qayerdan topsa bo'ladi? Kuchli marketologlar hammasi ishlik. Uni faqat kerak zamonga qolsa bo'ladi. Yo, uni yoki kuchli marketologlarni ko'rish uchun biz birinchi etapda nima qilganmiz? Birinchi xuddi o'zimizga o'xshagan kompaniyalarga oddiy klient sifatida borganmiz, o'rganganmiz, ularni ish tartibi, ish uslubi sizga bo'lgan nimasi o'rganib chiqish kerak. Bu kak analiz. Analiz desam ham detektiv bo'lishingiz kerak-da, tushundingizmi? Hamma narsani o'rganib turib uchitib qilib hamma momentlarni keyin ish boshlash kerak. To'g'risi. Apreziyonni marshrut bo'lish kerak odam shoshib qolasiz bo'lmas. Har xil voqealar bo'lishi mumkin. O'sha borilgan, klient sifatida borilgan, o'rganib chiqilgan. Agar bizga bitta ikkita o'sha yerda marketologlar yoqib qolsa biror joyda, deylik biror tashxonada marketolog bu bozorda bo'lishi mumkin, boshqa joyda, boshqa hamma joyda bor marketolog. Oddiy Yevrosetda o'tirgan odam ham bu marketolog. Aslida u menejer bo'lsa, albatta u o'tkazish kerak tovarni, tamam, marketolog. Biz sotamiz, ular oladi, tamam. Yoki ularni marketologiga kelib bizga sotadi, biz olamiz. Marketolog bilan marketolog durishtirib qo'yasiz, qaysi yengib chiqsa o'shaning. O'shanday qilib siz yurib turib ko'rib, o'ziga yoqqan odamlarni zamonit qilib olasiz yoki e'lon berasiz, e'longa keladi, kim keladi? Bekorchi keladi. Yaxshi odam har doim ishli. Ko'rasiz, eshitasiz, suhbatdan o'tkazasiz. O'sha o'zi o'zingiz agar deylik aql farosatingiz joyida bo'lsa, siz o'sha odam olishga loyiqatingiz bo'lsa, siz o'zi tanlab olasiz. To'g'ri, kabi birinchi o'rinda nima qilib olish kerak? Sinov muddati bilan olib, qo'lidan keladi. Oddiy men marketologlar qanaqa olganman? Ikkita marketolog kelgan, qanaqa marketologsan? Ha, qatta ishlagansan, bankda ishlagansan, sen qatta ishlagansan. Ha, men semichka o'tkazganman do'konlarga. Xo'p, o'tirman bu yerda, o'tir. Bizani ishimizni nimadan tashkil topgan bilasanmi? Yo'q, video rolikni tushundingmi? Nimani tushunding? Xo'p. Так, turuningdan. Men qo'pol qilib aytayapman, sizlar gapirganman. Turing o'rningizdan. Вот этот покупатель, как бы bizani o'zimizni yo'nalish bo'yicha вот это reklama. Siz soting, короче. Рекламодатель, sen marketologsan. Да, o reklamasini. Desam shoshib qolgan joylari bo'lgan. Shustrik bo'lsa, qaysi rol bo'lsa, yoqmayaptimi, rolingni almashsa, sen reklamodatelsan, sen reklama beruvchisan. Qanaqa reklamang, nima sotasan, tez-tez gapir desam Aman semichka sotaman. Xo'p, gapir semichkangni gapirgin. Aman mana qilaman. A sen gapir, nima taklif qila olasan semichka uchun desam, shoshib qolgan joylari bo'lgan. Bu mag'ur gaplarni gapi elsami xotirib haydab olgan paytlarim ham bo'lgan. Uji понятно-da, u odam uji bir tinga qimmatligi понятно bo'ladi. U birovni haqorat qilish emas. Bizga to'g'ri kelmaydi, bizga sizlarga zverlar kerak, chunki yosh kompaniyani biz o'zi reklama. Endi qarang, agar men deylik men pechorochka bo'lganimda mayli mani marketologim qachon bitta narsani olib narxini aytib bera oladigan darajadagi layoqati bo'lganda men olardim odamni ammo meni o'zim reklamni agentsiya bo'lganimdan keyin mani oldimga kim keladi mani oldimga zverlar keladi reklamodatel kelib o'zi kelmaydi reklamodatel deb marketologni yuboradi marketologga 100 rubl deylik rublda aytadigan bo'lsa 100 rubl ajratib bergan bo'lsa o'shani 1 rublini bergisi keladi u kelib chunki u marketolog tushunasizmi iloji bo'lsa tekinga gaplashib ketadi bizga ham zverlari kerak chunki bizga nima keragi bor unaqa loyiqasi odamni albattaki gapni chala qoldi o'sha dizaynerni haligi nima deydi o'sha krizis paytida men bilan billa qolib ishlagan bolani hozirgi kunda men o'sha Major Star kompaniyasiga direktor qilib qo'yganman hamma ishini bajaradi to'g'ri tekshirib turaman lekin hozirgi kunda u o'sha выполняющий обязанности direktor u как бы zam direktor ruscha qilib aytganda zam direktor vazifasini bajaradi 100% men bolaga ishonaman chunki qiyin paytda ketmagan odam plus ko'paygandan keyin takita ketmaydida to'g'ri tekshirib turish kerak любой odam hamma avliyo emas tekshirib turiladi vaqtida to'g'ri направление beriladi kerak bo'lsa stuchat qilinadi serda qancha to'laysiz shu bo'ladi Major Star ofisiga kelsanglar ishga o'tsanglar bilib olasizlar. Bu narsa yo'q, bu narsani bilish. Marketing uchun. Yo'q, просто
bu roligiz bir yildan chiqib qolsa, u pulni anons qolmaydi. Ha, конечно, u o'sha pulni qiymatini yo'qotish darajalarini hisoblab gapirish kerak edik. Chunki qiymati ana qiladi, qadrini yo'qotadi pul. Hozir men 2 million yoki 1 million so'm desam, ertaga keyin u pulni qadri yo'qolishi mumkin. Chunki bu tarixda qoladigan video, buzmaylik tarixni. Yo'q, bo'l. Qarang, bu ham bitta kompaniyasi, majorsta. Ikkinchi kompaniyasi. Так, qolgani to'g'ri, ikkinchisi Строительный, uchinchisi, uchinchisi bu bu unaqa katta kompaniya emas. U yoqda yakka tartibda tadbirkor sifatida ro'yxatdan o'tganman. YTT-da. U yoqda erkaklar kiyimi, ayollar kiyimi, shunaqa Salomon degan kiyimlar do'koni. Erkak va ayollar. Qayerda? Dena detski Qarshi shahrida. Qarshi shahrida. O'z qarshiliksiz. Men asli qarshilikman. Hozir kunda qayerda yashaysiz? Hozirgi kunda Toshkentda va Moskvada. Endi Qarshiga ham borib turaman. Toshkentda uje u yo'q. Toshkentda ishimda как бы основной faoliyat Toshkentda bo'lganligi uchun ancha yillardan beri Toshkentdaman. Moskvaga necha yil bo'lib kelganingizga? Moskvaga men 16 yoshimda kelganman. Hozir men fundament tashlayapsiz O'zbekiston har xil biznes proyektlar qilib. Albatta men. Qaytish uchunmi yo'q? Yo'q, endi bu qaytish uchun bo'lib men birinchidan ko'chib ketmaganman. Men kamida 2 oyda bir marta boraman. Chunki men u yerda revizor o'tkazaman, tekshiraman, ishlayman. Meni yana bir bor qaytaraman. Hamma nimaki bo'layotgan ishlarim hammasi O'zbekistonga bog'liq. Men hamma narsani poydevorini O'zbekistondan boshlaganman. Hamma narsani. O'sha даже строительный kompaniyani ham asli poydevori O'zbekistonda bo'lgan. Show biznesni asli poydevori O'zbekistonda bo'lgan va hozirgi kunda majorslarga borib taqaldi, oxiri borib endi ham O'zbekistonda. Har birta chiqadigan konsertlar proyekti. Ikki mash konsertlar masalasiga adilni to'xtatiladigan bo'lsa, endi konsert organizatorlari qovun urug'idan ham ko'p, masalan, lekin konsert yo'nalishi bo'yicha men o'zim 1 yilda bosh qotirib o'rganganman va nima deydi, men o'zimni professional darajada men tashkilotchi deya olmayman, lekin bu haqda siz kimdan so'rashingiz kerak? O'sha kimlargadir bizni konsert tashkil qilgan bo'lsak, o'shalardan so'rasangiz bo'ladi. Biz lekin juda ham bir jiddiy qarab, har bitta narsani ko'rib, bilib, shuning bir g'o'dirib gaplashamiz. Ha, da. O'sha o'zingizni maqtamang. O'sha sizga o'xshatdi. O'sha nima deydi? Ko'pincha endi o'zimizni o'zbek show biznesi juda ham bir nima desam bo'ladi. Hali rivojlanmagan. Yo, injiq demayman. Yo, injiq emas. Injiq bo'lish uchun birinchidan professional bo'lishingiz kerak. Siz o'zingizga nima xohlayotganingizni bilishingiz kerak. Bizda shunaqa san'atkorlar bor. Men o'rta san'atkorlar ming bor uzr. Men san'atkorlarni yomonlash niyatim yo'q. Shunaqa san'atkorlar bor, nima xohlayotganini o'zi bilmaydi. Masalan, bizga ko'plab murojaatlar bo'ladi, yozishadi, maktublar, nima Telegramda yo'q. Как бы ko'pchilik san'atkorlarni men как бы lichno tanishman. Men yashiradigan joyim, men har doim kritika qilganman, o'zini yuziga ham aytaman, boshqa ham qilaman. Ko'pchilik san'atkorlar konsert nimaligini bilmaydi, dashi, ishonasizmi? Konsert qilaylik, qatta ham Moskvada yoki bitta konsert qilaylik, ularga nima interesni? Gonorar. Aylanish. Bo'ldi, aylanish emas, даже ozgina chuqurroq o'ylab qarasa, birinchi o'rinda kim qiyotdi, qanaqa bo'ladi, qanaqa publika, menga foydasi bormi yoki yo'qmi? U yoqda birinchi o'rinda xuddi to'y gaplashgandek gaplashishadi. Ha, qanaqa joy? Menni joyini ham so'ramaydi, ishi yo'q. Tovba qildim, podvolga olib kelsangiz ham yetaveradi. Masalan, endi men podvolga olib kirib ettiraman demoqchi emasman, просто как бы назло oladigan bo'lsak, u obyazan, u odam пусть нанимает тогда маркетолога, to'g'rimi? O'sha или konsertnava direktora, который больше понимает, да? Masalan, chiqishadi, konsert qilaylik, ha, bo'pti. Davay, bo'pti, qancha? Ha, 5000. Ha, to'xta, qanaqa joyda bo'ladi, nima bo'ladi, ishi yo'q. Masalan, men kelishib olib, pulini bergandan keyin xohlasam stadionda ettirib yorsam ham bo'ladi-da, bunday olganda, men nazlo qiladigan bo'lsam. Ular tushunishmaydi. Keyin men tushuntirishga harakat qilaman. O'rtoqlar, keringlar, o'zingizlarni bosib olinglar. Konsert bu konsert. To'y emas. Bu jiddiy narsa. Men konsertni masalan rotatsiyasi uchun yoki bir reklamani o'ziga ma'muncha summa tikaman. Men o'zlar uchun emas, men o'zim uchun, meni o'zimni obro'yim uchun. Men o'rginda qilishim kerak. Konsert reklama uchun ma'muncha pul ajratilgan. Konsert zal olish uchun. Kechirib qo'yasiz meni, men gazada qila olmayman konsert. Meni vijdonim yo'l qo'ymaydi bu narsaga. Men gazada qiyin, men bir marta bo'lganman, men uje tushunganman, u joy, u konsertni zal emas. Zaldir, lekin uni ta'mirlash kerak.
u pol ichirib yotibdi, kerak bo'lsa qo'pol qilib aytganda qachondir san'atkor tushib ketadi u yoqqa. To'g'risida uni zvuki to'g'ri kelmaydi, talabga javob bermaydi masalan. U 2-3 kilovatlik zvukni qo'yib qo'yishgan. Bu yoqda faqat konferensiya o'tkazsa bo'ladi. Konsert berib bo'lmaydi. Na svet bor, na zvuk bor, na parda bor, na boshqa bor, na kresla bor u yoqda. O'zingiz ham 45 ming martalab o'sha tilstopat qilgansiz, bilasiz. O'shanaqa. Biz harakat qilamiz, to'g'ri, mana gazda masalan bizga vigidniroqdir, lekin bizga to'g'ri kelmaydi. Ertaga kelib san'atkor tushunmaydi, lekin men chirigan polni ustiga chiqqandan keyin kim yomon? Major ustari yomon. Undan ko'ra keling, qilmaymiz o'sha odamlarga, o'zini qadrini biladigan juda ham zo'r san'atkorlarimiz bor. Men prem hurmat qilaman ular bilan ishlab, chunki shunaqangi oliy darajada biladi o'zini ishini. Masalan, raiderlari bor dashi. O'zbek ko'pchilik san'atkorlarga raid konsert qilaylik, qatta maskada bo'pti qilamiz. Raider jo'nating, raider nima o'zi deb so'raydiganlar. Raider bu по-русски qilib aytganda техническое требование. Это к организатору там, к чему-либо другому. Как бы вы отправляете свой райдер. Прайс, да, прайс энди бу оддий список, как бы, да. Ўша райдерда кўрсатилади. Менга 3та, масалан, гримёрни хона, гримёрни керак бўлса, мен ўзимни даже Black Star компаниясини биласиз, Россиядаги Black Timothy нимаси. Баш Black Star компаниясы билан ҳам бизнинг шартномамиз бор. У ёқдаги мен ҳар бир райдер билан танишиб чиққанман. У ёқда даже дейлик, энди тор бу жуда ҳам кучли продюсерлик маркази, ўшан учун ҳам райдерлар ҳам ўзига яраша. Улар даже нимани кўрсатади? Бизни райдерда кўрсатилган определённо оладиган бўлсак, MC Donny дейлик, учиш керак бўлган самолёт нечи йилдан қари бўлмаслиги керак. Samolyot. Hali samolyotga keldik endi. U nima bo'lishi kerak? O'zbekiston havo yo'llari yoki Aeroflot. Qolganlar isključitelni bo'lmaydi. O'sha firmaga, o'sha aviakompaniyadan o'shanga reysiga olsangiz 3000 dollar odam. Talabga javob bermaydi chunki. Aeroflot yoki O'zbekiston havo yo'llari. Aeroportda kutib olish kerak bo'lgan mashinani yoshi 3 yilga yetmagan bo'lgan Mercedes rusumli avtomobil va u avtomobilda yo'q, adin haydovchi albatta, o'zi haydamaydi. Voditel va MC Donnydan boshqa hech kim bo'lmasligi kerak mashinada. Tushundingizmi? Kutib oladigan odam. Kutib olindi, boshqa qilindi va o'sha san'atkorni oldiga третье лице не должны допускаться. Keyingi odamlar, tushundingizmi? Masalan, o'sha konsert ularda naqada nashna klublarda bo'ladi-yu. Nashna svet, oddiy qilib aytganingizda mana konsertni zaldi, men sizga tushundim. Svetlar. Svetga qo'ying, mashinaga yozgandan keyin mashinani qo'ying. Gremyornida 2 ta gazirovanniy suv, 2 ta kola, fruktovo assorti va kalyan bo'lish kerak deb yozilgan. Agar o'sha bo'lmasa aytmaydi ashula u. Bitta kalyan bo'lsa. Yana keyin nima deb yozilgan? Sahna shunaqa force majorlar yana va o'sha san'atkor sahnaga chiqqan vaqtida o'sha endi ozgina insofli joyiga keldik. Yana xuddi shu narsani talab qilinmagandek, как бы возможность перенести всё, что есть в гримёрной, чтобы bitta odam bo'lish kerak, чтобы uni sahnaga olib chiqib berish kerak keyin, tushundingizmi? Общий столда ovqat yemaydi. Boshqa qilmaydi. O'sha stoldagi narsalarni olib chiqib beradi, gazirovni bitta viski bilan o'sha narsalarni olib chiqib beradigan odami ham bo'lish kerak. Lekin bizani san'atkorlar rider nimaligini bilmaydi. U zvuk, svet nima u? Rider deb gapiring. Men iltimos qilardimki, o'sha любой, deylik, biznesda ham professionalizm birinchi o'rinda turadi. O'sha hammani yomonlamoqchi emasman, masalan-da. Просто endi обидно tomoni shundaki, biz Rossiyada konsert qilayotgan bo'lsak, Райдер сурайди биздан, залла сурайди. Нима концерт, что за концерт, что за публика, что нужно от нас? Техническое требование, техническое задание. Биз улар учун кейин отуруп алып, фалончага, палончага концерт кылышыбыз керек. Концерттин программасын билмейди. Нима кыласың? Канака ашул этесин десе, şu 14-15 ta. 10 ta 15 ta etip beraman. Ja, zor bolup ketse 15 ta etaman, bolmasa 10 ta. Nima o? A sen işlemeysenmi? Masalan, bo'lmaydimi sanda repertuar? Mana bunaqa 4 ta shular birinchi blokda gapiriladi, chiqiladi 5 marta. Shunaqa joylari ham bor. 3 marta nafas olib, 3 marta nafas chiqazib, keyin mana bunaqa blok bo'ladi, mana bunaqa bo'ladi, orada mana bunaqa bo'ladi, mana bunaqa deb turib qilib bersa bo'ladi, lekin ishlamaydi. Bular to'yda yuraveradi, pul ishlab, biz bu yoqda qiynalib, bularga rider qilaveramiz. Menda bor shunaqa ko'p yillardan beri ishlaydigan san'atkorlarim nuqta vergulgacha yozib beradi. Sahnaga chiqib nima deyishidan tortib, qanaqa shular bizga o'sha zo'r, chunki
Biz zalga borib ot yoramiz rayder. Nima o'zbeklar, nima o'zbeklar ham грамотные люди. Вот вам райдер, почитайте. Савол, никаких вопросов. Всё в письменном виде. Вот, читайте. Дворышки, дгин келады. Лекин отвора деген нәрсаны өзі жоқ. Отырып алып, мен қи... отырып алып, мен бұны мәшүлесі бар екен, мен қиын келеді, қыламанан. Оша адам арзыса де десеңіз. О, паланша $1000 пул бересің дейді. Қолыда райдері жоқ. Кейін айтамын, мен райдер немелігін шуып аласың. Kema o'sha aytgan pulning yarmini beraman deb olib kelaman deyman. Chunki men to'g'risi men falonchaga konsert qilaman deb hech qachon yalinmaganman. Qilaman kimga o'zini hurmat qiladigan, o'zini bir ozgina bo'lsa ham shuncha qilgan mehnatini hurmat qiladigan va o'zini ustida ishlaydigan odamlarni yaxshi ko'raman. Men kerak bo'lsa ortiqchasi bilan pul berishga ham tayyorman. Lijbi все должно пройти на уровне, nima yo'nalishda qilib aytganda ham demoqchiman-da. Shunaqa gaplar. Qiz do'stlar eshitdinglar a? Yana ko'p savollar berardim-ku, lekin o'ylayman-ku, vaqtimiz samolyotim yarim soatda uchadi. Ketish kerak. Moskvaga qaytishim kerak, o'shaning uchun. Nima bo'lganda ham sizga omad tilayman. Rahmat, rahmat. Barcha ishlaringizda birinchi bo'lib yuring. Rahmat sizlarga ham va hamma obunachilar sizni o'sha nima obunachilaringizga dedim. O'sha qolaversa o'zingizga va o'sha sizni qarab turgan jamiki obunachilaringizga kelgusi ishlarida rivoj qiziq emas kim nima ish qilayotgani. Lijbi siz o'sha har birta qilayotgan ishingizni xoh u qo'pol yotirchi meni qo'pol qilib aytganda xoh u aravakash bo'lsin, xoh u bir katta bir biznesmen bo'lsin, lekin o'sha qilayotgan ishini ad dushi qilsa i o'sha qilayotgan ishini lideri bo'lishligini xohlardim chunki nimaki ish qilishsizdan straytilmi boshqami yoki bir boshqa ashulachimi deylik yoki organizatorimi bloger bo'lgan taqdiringizda ham siz raz o'sha yo'lni qilyapsizmi siz o'sha yo'lingizda lider bo'ling. Xo'p, lider bo'lolmasligingiz mumkin lekin hatto bir shu zo'rlaridan bittasi bo'lib nima deydi ertangi kun blogerlar deganda deylik masalan Rustam Rahmonov deb turib masalan Rustam Rahmonov falonchay falon degan spiskaning ichida hatto bir bo'lsangiz men imini sizda aytmayapman balki endi вообще-то siz odamlarga siz endi deylik hozirgi kunda to'g'risi men bu yigitni anchadan beri taniyman hozirgi kunda o'sha o'zbek blogerlarining ichida eng deylik ko'zga ko'ringan laridan bittasi men как bloger sifatida emas как inson sifatida ham hurmat qilaman qachon Peterga kelsam uchrashib suhbatlashamiz kirib o'tamiz o'shanga aytardimki o'sha nimaki ish qilayotgan bo'lsanglar o'sha ishlar не важно u siz hech qachon hayotdan nolimang oddiy deylik nima deydi remont qiladigan odam deylik yoki bir boshqa taksis deylik nimaki ish qilsangiz ham o'sha ishingizni oxirigacha olib borib taksismisiz siz shunchalik rivojlaningda shunchalik zo'r bo'lingda taksopark oching yoki bir rivojlanib zamonga hamohang bo'lib prilojeniyalar ochib internet orqali zakazlar qabul qilib bir balolar men tushunmayman to'g'risi qiling blogermisiz siz o'sha yo'nalishingizga tegishli hamma sohani qamrab oling yoki bir straytilmisiz siz har doim u beton qorish bilan o'tmasin kuningiz ertaga ertangi kuningizni o'ylab xudo xohlagan odamga niyat xolis bo'lsa berar ekan o'shaning uchun yaxshi niyat qilib и вообще maslahat beraman qanaqadir ideyalar bo'lsa yo boshqa narsanglar bo'lsa пожалуйста o'zbekistonga borib kredit ham beradi boshqa ham beradi baribir vatanda boshqacha sizni boshqacha поддержка qilishadi men лично поддержка qilaman любой odamni agar menga yordam so'rab kelsa adresimiz hamma joyda bor hamza metrosida joylashgan toshkent shahrida yordam beramiz qo'ldan kelgancha qilinglar o'sha o'zingizga tegishli bo'lgan yo'nalishni qamrab olib zo'r bo'lib yurishinglarni tarafdorimiz biz oxirgi savolim sizga yanami vatan o'zbekiston vatan ko'zimga yosh kelib ketishi mumkin shuning gapiring shu haqida vatan haqida nima siz uchun vatan endi o'zbekiston vatan это как бы скажем vatan har bitta inson uchun vatan bu o'zicha bir tuyg'usi bo'ladi o'zicha vatan deylik nima desam bo'ladi masalan siz deylik kitob o'qiyapsiz kitob o'qiyapsizda u yoqda bitta qahramon bor eshitgansiz ko'rmagansiz u narsani u как бы majoziy ma'nodada vatan ham shunaqa-yu odam emas u sizga singib kelgan uzoq yillardan beri o'shani hamma o'zicha tasavvur qilib o'zini yuragida qanaqadir qahramonga aylantiradi hayotingizda kimdadir birinchi o'rinda vatan kimdadir ikkinchi o'rinda kim uchinchi o'rinda kimdir uchun hech narsa
как бы значение хамейди да энди шу тарбияга баглиг бу адамни онгига баглиг масалан мен сиз учун ватан мен ўша узоқдан кўрганман ҳар битта инсон учун ўзича мен учун это всё бу ҳаётда мазмуни десам бўлади мен керак бўлса мен у ёки ўзимни яхши кўрсатиш учун ёки бошқаниш учун этмайман бизни сизда ҳам масалан шу нарсага ўргатишган бошқа давлатларда бугун ҳам қаттадир суҳбатлашганда шу гапни айтдим o'sha bizda даже O'zbekistonda vatan tuyg'usi mana vatan hissi yo endi fanlarni oladigan bo'lsak darslik bo'lgan masalan ma'rifat madaniyat ya'ni ma'naviyat va ma'rifat ma'naviyat asoslari degan fanlar bo'lgan boshqa birorta davlatda masalan o'sha fan yo'q maktabda darslik yo'q bizda o'sha Islom Abdug'aniyevich Karimov tomonidan yozilgan kitoblarga asoslanib darslar berilgan. O'sha narsa bizani yoshligimizdan quloqimizga vatan, bunaqa vatan deb turib quyib kelingan. Keyin men kerak bo'lsa, men o'zim uchun aytaman, milliardta daje kichkina qilib flaglarni qo'yib qo'ysangiz ham bor, yarim kilometr joyda men O'zbekiston bayrog'ini bitta qarashda fokusga olib top beraman. Men kerak bo'lsa, balkim ko'p chet elda yurganligim uchundir. Men har bitta konsertda men harakat qilaman shu bayroqlarni olib chiqib, qanaqadir odamlarda bir hissiyot uyg'otishga harakat qilaman. Chunki meni uchun vatan bu u любого человека должно быть цель, должно быть стремление к чему-то, понимаете? Вот уже men uchun bu vatan bu всё. Tushunasizmi? Sizda boshqacha bo'lishi mumkin, boshqa odamda men boshqacha manzga ta'rif bera olmayman. Men kerak bo'lsa, men masalan o'zimni yaxshi ko'rsatish uchun aytmayman. Sen, vatan uchun sani joning kerak edi desa, men shu sekundda shu jonimni berishga tayyor odamman. Siz uni qanaqa tushunasiz bu o'zingizlarning ishingizlar. Men jonimni любой paytda berishga tayyorman. Вот этим всё сказано. Vatan bu всё. Uni нельзя чем-то сравнивать и определённо nimadir deyishga haqqimiz ham yo'q. Siz ona siz uchun kim? Hamma narsa. Vot endi oningizda hech qanaqa kam joyi yo'q. Vatan bu vatan. Boshqa tarafga kerak yo'q gap. Shuncha hurmat qilaman. Rahmat. Sog' bo'ling. Hayr bo'lsin.